Kto legenda, kto champion, kto gangster. Вот gangster. Va yangi nomingiz legenda, gangster. Ulug' legenda, ulug' champion, ulug' gangster. Men bu narsani hech kimga shu paytgacha gapirmaganman. Mana hozir gapiryapman. Araba tortaman, endi men bekitmayman hech kimdan bu narsani. Hozirgacha mana araba surib yuraman-da bozorda. Men hamma tomondan hamma bilan raqobatlasha olaman. İş bo'yicha ham, kuch bo'yicha ham, sport bo'yicha ham, hamma tomondan. Lekin faqat bitta tomon sharoit yo'qligi sindirdi de mana. Menga kimni qo'ysa ham farqi yo'q. Habib Nurmagomedov olib kelsa, yo bir kimni olib kelsin, Islam Maxachev, Luboyni masalan kim bor, boksda Mayweather olib kelsa ham, vesim to'g'ri kelsa, hammasi bilan urushaman. 57 kiloda hech kim ura olmaydi. Shu aytganimda, kuchimni sindirsa sindiradi, duxumni sindirmaydi. Juda ham ko'p promotionlarga chaqirdi. Masalan, MPL'ga, Mahmud Murodovlarnikiga. Keyin hardcore, nasha dealer. Mana shu bitta aytadigan gapim, men bozorda 8 yil araba tortganimda, sizlar qatti edinglar. Shoshdimmi? Yaxshi yo'l topolmadim. O'rtoqlarim hozir hammasi bir kirib ketdi-da, qamalib ketdi bittasi. Bittasi yomon yo'lga kirib ketdi. 2 yil, yarim yil, 3 yil umuman trenovka qilganim yo'q. Yugurganim ham yo'q-da. Agar trenovka qilsam, u raqib yo'q-da. Menga masalan raqib yo'q. Много не говорю, я порядочный мальчик. Всем удачи, братва. Assalomu alaykum, Olam Sport.com YouTube kanalining qadrli kuzatuvchilari. Bizda navbatdagi intervyu bo'lib o'tadi hozir. Bugungi mehmonimiz butun dunyoda internetni portlatgan Ulug'bek Mirzarahimov. Assalomu alaykum, Ulug'bek. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xush kelibsiz. Rahmat. Xursandmiz sizni ko'rganimizdan. Rahmat Olam Sport'ga chaqirishganiga. Mana keldik, xudo xolasa. Men sizni hozir shunchaki Ulug'bek Mirzarahimov deb tanishtirib qo'ydim. Siz o'zingizni qanaqa tanishtirgan bo'lardingiz? Men o'zimni endi mana ko'p odam 2018-2019 yildan TikTok boshlab, shu TikTokda faoliyatim olib borganman. Ko'pchilik mana TikToker, blogger deb shu ismimni aytib ana qilishadi. Men lekin hozir mana 1 yillardan beri, 2 yillardan beri shu boksdan Pop MMA'da chiqib o'zim menda ham faoliyatim olib borayotganim uchun hozirgi paytda sportchiman, hakiki sportchiman. Shunaqa. Va sizni Ulug'vayns ham deyishadi. Ulug'vayns deydi. Hozir ko'pchilik Ulug'vayns deydi. Va yangi nomingiz legenda, gangster. Ulug' legenda, ulug' chempion, ulug' gangster hozir. Bu nomlarga biroz keyin to'xtalamiz. Hozir bizga o'zingizni hayotingiz haqida gapirib bersangiz. Qachon, qayerda tug'ilgansiz, qanaqa sharoitda, shular haqida. Men 2003-yilda tug'ilganman. Chirchiq shahrida o'zim tug'ilganman. Bitta akam bor, 2000-yil. Ismi Rustam. Bitta onam bor. 1978-yilda tug'ilganlar. O'zimni dadam 1974-yilda tug'ilganlar. 2013mi, 2014 vafot etdilar-da, olamdan o'tdilar. Shundan keyin sekin bozorda men o'zim shu ko'p odam meni bilgan biladi hayotda. Men TikTokda so'kinganim bilan yo boshqa narsa bo'lgani bilan men hayotda juda boshqacha odamman. Masalan menga anaqa ko'p odam masalan yoqtirmaydi, yozadi, masalan ko'p odamlar ko'chada ko'rib qolsa ham masalan aytadi, "Sen nimaga so'kinasan? Hayotda yaxshi bo'la ekansan" deydi. Endi shunaqa bo'lgan vaqtidan men o'zim hozir o'zbekcha gapiraman, chunki o'sha Instagram yoki TikTok, YouTube'larda men ruscha gapiraman-da. O'zim o'zbekman. 5 yil, 6 yildan beri shu internetda yurganim uchun faqat ruscha gapirib men o'zbekchaga gapira olmayman-da, chunki odamlar aytadi, "Sen ruscha gapirib, hozir siraz o'zbek bo'lib oldingmi?" deydi-da. Shuning uchun men o'zim o'zbekman. Shu bozorda araba tortaman. Endi men bekitmayman hech kimdan bu narsani. Juda qiyinchiliklar ko'rganman. Bozorda 8 yil araba surdim. Hozirgacha mana araba surib yuraman-da bozorda. Adam olamdan o'tgandan keyin oyim azgina mazalari yo'q. İşlemesem bu miydi? Uzun
turnuvaga ham qilganman da 5 yil, 6 yil boksga borib, juda haqiqiy masalan respublikalarda 2-chi, 1-chi o'rinlarni olganman deyman. 2 marta respublikada urushganman. Akam jismoniy tarbiya sport universitetida o'qiydi. 3-chi kurs hozir. Men o'zim ham bozorda araba surganim bilan masalan odamlar ko'p odamlar aytadi, "Sen" dedi, "juda taniqlisan, nimaga surasan?" dedi. Odamlar bilmaydiki, azgina sharoitim yo'qligini. Men bu narsani hech kimga shu paytgacha gapirmaganman. Mana hozir gapiraman. Araba surmasam bo'lmaydi, chunki oilani kimdir boqmasi uyga ro'zvor olib borish kerak. Ovqat-ovqatga ish qilib shu kiyimga, nimadirlarga olib borish kerak. Keyin yana ko'p odam aytadi, "Nimaga seni telefoning yo'q, nimaga chiroyli kiyinib yurmaysan?" bu deydigan bo'lsa masalan, men odamlarning gapiga quloq solmayman, chunki men mana hozir taniqli bo'ldim, mani o'rtoqlarim ham ko'p, mani masalan yo'q bu yoqqa chaqiradigan odamlar ham ko'payib qoldi-da. Men bozorda 8 yil araba surdim. Shu 8 yil ichida bitta odamni ko'rmadimmi? Shuncha qiyinchilik ko'rdim. Ertalab 3 soat, 2 soat maktabga boraman. Maktab o'zi 6 soat bo'lsa agar, men maktabdan qochib ketardim, ustozlardan so'rab, yalinib, iltimos qilib, yig'lab bo'lsa ham ketardim, chunki ishlamasam bo'lmasdi, oyimga qarashmasam bo'lmaydi. Bozorga borib araba surdim. Qiyinchilik ko'rdim. Aravadan chiqardim, sportga bordim. Zalga borib trenovka qildim. Lekin men shu 8 yil urgan bo'lsam, faqat shu sharoit yo'qligi orqaga qaytardi-da. Bo'lmasam shu paytgacha bir tomonga ko'tarilib ketardim men. Yoki sportchi bo'lib ko'tarilib ketardim, yoki bloger bo'lib, yoki bir ish sohasida bir mashina olibmi, yoki bir uy olibmi, bir tomonga ko'tarilib, bir yaxshi tomonga o'zgara olmadim-da. Chunki faqat sharoit orqaga tortdi. Na sportdan ko'tarildim, na boshqa narsadan. Men hamma tomondan hamma bilan raqobatlasha olaman. Ish bo'yicha ham, kuch bo'yicha ham, sport bo'yicha ham, hamma tomondan. Lekin faqat bitta tomon sharoit yo'qligi sindirdi-da meni. Hozir nisbatan yaxshimi? Shug'ullanish uchun vaqtingiz va sharoitingiz bo'ladimi? Hozir professional tarzda shug'ullansangiz. Hozirgi paytda shug'ullanishimga azgina oilamga hozir akam farzandli bo'ldi, mana 3 kunmi bo'ldi. Endi baribir bittaga ko'payganimiz uchun uyda masalan oyim bor, akam bor, akam ham ishlab turibdi. Oyim bor, baribir ularga kuniga uyga ovqat yeyish kerak, kiyintirish kerak, baribir chaqaloqqa ham narsalar kerak bo'ladi-da, ishlab turmasam bo'lmaydi. Mana bunaqa sharoitim yo'q-da, baribir odam olamdan o'tgan, faqat bitta men va akam bor-da, ishlamasak bo'lmaydi, sharoit shunga anu bo'lmayapti. Mana siz TikTokda tanilgansiz avvaldan. Gonzo Fight'inga qanaqa qilib kelib qolgansiz? Shu haqida tarix qanaqa bo'lgan? Men Gonzo Fight'ga o'sha 2018-2019 bloger bo'lib juda katta shu taniqli bo'ldim. O'rtaga bir armiyaga ketib, yana bir keldim-da, ko'tarilib ketdim yana. Videolar oldim. Shu o'zimni koronli frazalarim bor. O'shalarni o'rtaga qo'shib, shu ko'tarilib ketganimdan keyin Gonzo menga o'zi video chiqardi, blogerlik anaqasida video chiqarib. Shu keyin Gonzo Fight ochyapman. O'sha bitta bola menga vizitlashadi, fanstreet chiqganimda bir 2000 tami, bir 1.5 mingta odam keldi fanstreetchiga. O'shanda fanstreet chiqganimda o'sha bola menga yoqtirmasa-ga, "Men seni yoqtirmayman, sen bilan urushaman" dedi. Men aytdim, "Bo'ldi" dedim. "Men" dedim, "ko'chada urushadigan bola emasman" dedim. "Men ko'chani bolasi emasman. Sportda" dedim, "urushamiz" dedim. "Faqat" dedim, "Gonzo Fight'da chiqamiz" dedim. "Bo'pti" dedi. O'shandan keyin Gonzo Fight chaqirdi meni, birinchi kartani glavni kartiga qo'yib beraman, urushasanmi dedi. O'shandan keyin urushni boshladim o'sha yerda. Bunaqa. O'sha yerda. Va aynan boshqa tarmoqlarda ham mashhur bo'lishingizga aynan shu liga sababchi bo'ldi qaysidir ma'noda. To'g'rimi? Shunaqa. Gonorarlar bormi? Ligada promotion janglar uchun pul beradimi? Gonzo Fight'da gonorari bor, yaxshi bo'ladi. Sardor Eskishaharskiy bilan nega urushgansizlar? Boshidan o'zi qanaqa bo'lgan munosabatingizlar? Sardor Eskishaharskiy bilan biz men birinchi kartga bordim. Bola urush kerak edi.
Onu canga atmayın bulup uçmaya kalıyordu. İkinci kartta biz az yine uzunmuz, şu konferansada yapımız çıkışmaya kaldı. Ortada o menge anaka bulup kaldı, rakip bulup kaldı. O tamamen gittim, ben bu tamamen gittim. Az yine kelamızı yapımız, yapmış otkanımızda çıkışmaya kaldı. Uçuşumuza kere gidi. Hakemi toyu bulup kaldı. 13 Oktyabr'da toyu bulup kaldı. 13 Oktyabr'da Gonzo'nu canga buluş kere gidi. Menge bir gün oldu net attı. Ben şu günü dağıttı, tur saatten giyin, iki gün dağıttı. Ben ettim, hazır dedim, hakem toyu buluş gerek, bize bar olmayımız dedim. Çünkü onge ben 10 gün aldım ama etken ben. Bar olmayımız dedim. O etti, bol da hop dedi. Uşandan giyin, ikinci kartke bize cengde vuruşmadık. Törtüncü kartke giyin, ben bana vuruşka doğru geldi. Giyin, uzun şu törtüncü kartta vuruştum ne, Sardar'ı yuttum ne. Ondan aval matbaat anjuman diyem, yapları izni korup çıktım. Sardar 4-5 kişi bulup köçede sizni urmoqchi bo'lgan mı? Ortaqları bilen? Ha, şu Sardar bilen az yine şu ikinci konferansı bugündü. Az yine şu gapimiz tartışıp koyganımızdan keyin köçede az yine köçüge aylanıp durdum. O bilen video çıkara birerdi. Ben Instagram, şu TikTok, YouTube'la da video çıkara birerdi. Keyin benim atvet kıldım. Şundan keyin köçede koruştuk. Köçede koruşa diyen buldu, yaplaşa diyen buldu. Şunu ahır geçiş için. Köçede konuştuk. 2-3 kişi bilen az yine şu tartışıp kaldım ben uzun. Keyin 4. kartıya hem geldi. Konferansı da ben uzun az yine yapırdım. Sen köpçülüysen ben bir uzun kelemem fakat. Degenden ki üyem yine şu 4-5 kişi bilen yine ki oldu dedi. O şende az yine tartışıp kaldım ben. Benim köçede deyem şuna ki mamalar bularken de. Oilangiz qanaqa qaraydi bunga masalan onangiz, akangiz qanaqa qaraydi? Ko'chadagi janjallarni oxir yaxshilik bilan tugamaydi-da baribir. Ha, men o'zim juda yoshlik paytim azgina shu TikTokga kirgan paytim, endi yana azgina orqaga qaytaman. TikTokda so'kinganim sababini aytsam, shu azgina ko'chani bolalar bilan azgina o'yinni yoshlik qilib o'sha yerga yurib qolganman. Ulug' mana shunaqa TikTok o'sin yaxshi bo'lib ketamiz, reklama bo'ladi, u qiladi, bu qiladi. Men azgina qiziqqanman o'zim. Sharoit yo'q. Video olib, shu azgina shoshib qo'yganman-da, o'sha yerda video olib, shu TikTokga so'kinib qo'yganim shu aybim meni. Men o'zi hayotda juda yaxshi bo'laman o'zi. Masalan, onangiz ko'radilarmi videolaringizni? Ana onam ko'radi videolarimni. Masalan, ko'p odam negativ yozsa, uyimga kelib, masalan, odamlar ko'pchilik rasmga tushib ketadi. O ana karonni frazalarimni gapirib rasmga tushib ketsa oyim aytadilar-da. Nimaga o'g'lim bunaqa gapiryapti bolalar? Nimaga sen bular rasmga tushyapti? Nimaga bular kommentariyada seni so'kishadi, uyga kelib rasmga tushib ketadi yo ko'chada rasmga tushadi deydi. Men oyimga aytaman, oyi, men hozir internetda zo'r bo'ldim. Xudo xohlasa men sharoit yo'qligini bir kun men shu ko'tarilib ketaman, kuchayib ketaman-da. Men shu yaxshi bo'lib ketaman. Shunda ko'rasiz, deyman-da o'zim. Endi oyim yomon qaramaydilar, chunki men o'zim so'kinganimga, lekin internetni yig'ishtir deydilar, lekin internetni o'chirib tashla. Nima qilasan, tinch yuraver shu, ishlasang ishlab yur, ishlamasang ham yonimda yurgani menga katta baxt deydilar. O'zim oyi to'xtab turing, oyi men bunaqa ish qilmayman, sportga boraman deb faqat maqsadim ko'tarilish shu. Tepaga oilani olib chiqish, o'zim ko'tarilib bir qiyinchiliklardan tepaga ozgina ko'tarilish. Shuning uchun ham shunaqa yo'lni tanladingiz. Tanladingizmi yoki o'zi avtomatik tarzda kirib qoldingizmi bu yo'lga? Yo'q, men bu yo'lni o'zim aytaman, masalan, nima desam bo'ladi? Bu yo'ldan faqat men bu sharoit yo'qligidan bir ko'tarib anaqa pul topish emas. Masalan, bu yo'lda yaxshi, masalan, meni hurmat qiladigan odamlarga videolar bilan, sport bilan, men hayotda qanaqaligim bilan taniqlilik qilib, ozgina shu masalan, nima desam bo'ladi endi. Oilamga ham ozgina bosh og'riq olib kelmaydigan bir o'zim bir yaxshi sharoitimni o'nglab olishim kerak. Chiroyli bir odamlarga chiroyli ko'rinishim kerak. Yomon ko'z bilan emas, yaxshi ko'z bilan. Promotionda siz bilan yana chiqishmaydigan boshqa jangchilar ham bormi? Sardordan tashqari. Menga men bilan chiqaman degan odam juda ham ko'p, juda ham ko'p. Kuniga 18 ta 20 ta odam istoriyani menga atmetga qiladi. Kuniga, har kuni, har soatda odamlar yozadi. Onadan ham so'kinadi, ko'chada seni ushlasam, unaqa, bunaqa
Ha, ularga bir og'iz gapirmayman. Men ko'chadagi odamlarga yo sportdagi odamlarga bittasiga ham yomonligim yo'q mana. Men hayotda kimligimni odamlar bilishsin. Ha, ko'tarilib, sharoitimni to'g'irlab o'zim bir mannaqa sportchilar bor, bir ikkita sportchilar bordi. PR qiladi, bir narsalar qiladi. Men unaqa sportchi bo'lmayman-da. Men chiqsam bitta bo'lib chiqishim kerak. Bir boshqacha bo'lib bir o'zim bitta bo'lib chiqmoqchiman-da. Mana siz o'zingiz o'sha jangda Sardor bilan jangda, to'g'rimi? O'shandan keyin o'zingizni legenda, chempion deb aytgansiz-da. Haqiqiy chempion, haqiqiy legenda sizningcha qanaqa bo'lishi kerak? Haqiqiy legenda, haqiqiy chempion, haqiqiy gangster. Masalan, bitta misol Rossiyada hardkorlarda urushadigan bitta misol Shavqal bor. Pul uchun gapirgan gapidan qaytdi-da u bola. Masalan, jangga chiqmayapti. Azgina ko'p pul berganki, o'sha jangga chiqmayapti. O'zimiz o'zbek sportchilarda ham bordi shunaqa. Pul uchun bir masalan 30 ming dollar pul bersa bitta jangiga 60 ming dollar pul beraman, bo'yiga chiqmaydi desa, aniq chiqmaydi. Masalan, men shunaqa qilamanki, odamlar meni mana shu har bitta gapirayotgan gapimdan odamlar ushlamasin, sen anaqa degansan, sen aldoqchi ekansan demasin. Men hayotda birovni aldamaganman ham, birovni pulini yemaganman. Faqat shu aybim bozorda arava tortganim, shu mana shu ishlab yurganlarim. Odamlar masalan, ko'pchilik masalan, men halol mehnat qilmanda, odamlarga o'xshab masalan yomon ish qilmayman, yaxshi bo'laman. Chunki har bitta gapirgan gapim shu paytgacha 5 yil bo'lgan bo'lsa, bitta odam hali aybimni topmadi, bundan keyin ham topmaydi. Chunki aytganimda shu bitta bo'lib ko'tarilish mening maqsadim. Gapingizga javob berish darish. Gapirgan gapingizga javob bersangiz, ha, shunaqa bo'lasiz. O'zingiz shu ligadagi qaysi deylik, blogerlar bilan jang qilish xohlardingiz? Yoki tashqaridan? O'zbekistonda ham bor, taniqli MMA'chilar bor. Mana shu pop MMA'ni ayrim jihatlarini jamlagan sportchilar bor, kimligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Men shu vesim 56, 56 yarim yo bo'lsa 57 kilo man o'zim, 57 kilo man. 57 kiloda men MMA'chi emasman, o'zim boksyorman. 57 kiloda hammasiga kuchim yetadi, faqat men trenovka 2 yil, 3 yildan beri trenovka qilganim yo'q, shu aytganimni ozgina sharoit orqaga tortadi. Lekin agar faqat bir tomonni, masalan, bir tomonim yaxshi bo'lsa, 57 kiloda hech kim ura olmaydi. Shu aytganimni kuchimni sindirsa sindiradi, duxumni sindirmaydi. Zo'r gap yo'q. Sizni gaplaringizni hamma joyda, har qanday videolarda ko'ryapmiz. O'zbekistonlik taniqli sportchilarda deylik, sportchilar ham, sportni ichida yuradigan odamlar ham takrorlab yurishibdi, videolarda ko'ryapmiz. Mana shu narsalar sizga nima beradi? O'zingizni mashhurman deb hisoblaysizmi? Menga, men masalan bitta narsadan xursand bo'laman. Odamlar masalan meni o'zini Instagramiga, o'zini YouTube'iga, o'zini TikTok'iga qo'yganidan xursand bo'laman. Chunki meni o'zim Instagramimga yo o'zim TikTokimga, o'zim YouTube'imga agar qo'yadigan bo'lsam shu videolarni, men bunchalik ko'tarilishimga hali beri ko'zim yetmaydi. Chunki men ko'tarilsam bir 70% ko'tarilarman. Hozir odamlar meni butun dunyoga tanitib qo'ydi. Odamlar qo'yganidan men xursandman. Yaxshi. Aynan kimlarning videolari taniqli shaxslardan sizgacha siz o'zingiz ko'rdingiz? Men o'zim ko'rganim bitta shu hardkor durishadigan Shavqal menga video chiqardi-da. Birinchi, keyin Alfred, shu faqat hardkorni ko'rdim. Uncha qolganlariga ko'raman, uncha anaqa ham yo'q lekin. Ko'raman, chiqib ketaman. Ko'raman, chiqib ketaman. Faqat shu mening xayolimda o'zimni yo'nalishimni olib ketay, o'zim ko'tarilishim. Men birovga uncha qiziqishim yo'q. Faqat shu o'zim. Rafael Fiziyev ham video qildi dedingizmi? Ha, UFC jangchisi Rafael Fiziyev ham video chiqardi menga. O'sha kito legenda, kito chempion, kito gangster deganimga video chiqardi, uni ham ko'rdim. Oxirgacha shu yo'nalishda ketmoqchimisiz? Ya'ni har bitta jangdan keyin shu gaplarni takrorlab, bu sizni vizitkangiz bo'lib qola oladimi mana shu so'zlar? Masalan, meni juda ham ko'p promotionlarga chaqirdi. Masalan, MPL ga, Mahmud Murodovlarnikiga,
Keyin hardcore, nasha dealer juda ko'p, mana shu O'zbekistondagilar, Rossiyadagilar, Qozog'iston Rook Fighting hamma mana shu promotion meni chaqirdi. Senga boshqa promotion masalan buncha pul berayotgan bo'lsa, men senga buncha pul beraman, kel deb chaqirganlar juda ham ko'p. Mana shu bitta aytadigan gapim, men bozorda 8 yil araba tortganimda sizlar qatta edinglar, shu payt yo'q edinglar-ku, men ko'tarildim, endi chaqiryapti meni. Mana shu yo'nalishim bitta yo'l tanlab, shu kimdan ko'tarilgan bo'lsam, shu yo'nalishda ketish meniki. Nima deb o'ylaysiz, mana shu Pop MMA O'zbekistonga, O'zbekistonlik sport muxlislariga nima bera oladi? Chunki negativlar ham ko'pda, buni to'g'ri qabul qilmaydigan. Professional sportchilar ayniqsa juda bu narsani xohlashmaydi. Yo'q, bu masxarabozlik, boshqa izohlarni ham o'qib chiqdim. Nima beradi O'zbekistonga? Endi O'zbekistonga masalan yomon ko'rsatishi mumkin odamlar, chunki odamlar yaxshi bo'lsangiz ham yomon narsa yozishadi. Yomon bo'lsangiz ham yomon yozishaveradi-da. Odamlar bir ikkita odamlar bor, faqat yomon yozadi. Yaxshi bo'lsangiz ham yomon bo'lsangiz ham faqat yomon yozadi. Meni hurmat qiladigan odam hozirgi paytda ozgina ko'proq, chunki men 2018-yilda, 2019-yilda TikTokda ozgina shu bir ikkita o'rtoqlarga qo'shilib, ozgina bo'lmaydigan so'kinishlar qilganman, ozgina yo'lim ozgina boshqa joyda bo'lganda endi so'kinishlar ko'p bo'lgan. Shuning uchun odamlar yomon ko'rib qo'ygan. Men hozirgi gapimdan keyin odamlar men haqimda fikr o'zgarishini xohlaymanda. Maqtovlar bilan birga ijtimoiy tarmoqlardagi sahifangizda negativlar ham to'la bor albatta, va o'zingiz aytganingizdek vizif tashlaydiganlar ham ko'p. Har uchtadan bittasida men bilan urush, men bilan urush degan kommentlarni ham ko'rdim. Deylik, oilani qo'shib so'kadiganlar bor. Shu narsalar sizga ta'sir qilmaydimi? Qachondir charchamaysizmi shu narsadan? Ko'zingiz yetadimi o'zingiz dalcha shu yo'nalishda keta olishingizga oxirgacha? Endi bu narsani men odamlarni so'kinishiga qarab yursam, bu narsada chunki men 5 yil yurdim. Men aytganimdek, shu sharoitimni o'nglash uchun 5 yil harakat qildim. Bundan oxirigacha harakat qilib, internetdan bir narsaga ega bo'lib chiqib ketishmaniki. Bir narsali bo'lib chiqib ketish internetdan. Shuning uchun men hammasiga sabr qilaman, hammasiga. O'zingizga sportchilar bo'ldimi? Professional sportchilardan yoki murabbiylardan qo'y yig'ishtir, nima qilasan degan shaxsan o'zingizga chiqib aytganlar? Yo'q, hali unga chiqishmadi hali. Chiqishmadi. Izohlardachi, kommentlarda ham yozishmayaptim. Izohlarda ko'proq trenovka qil yoki mana shu nima qilasan urushib, sen urusha olmas ekansan, sen bu MMA'da nima qilib yuribsan boksda, mana shunaqa kommentariyalar yozishadi. Endi men ularga uncha ahamiyat bermayman, chunki faqat o'zim yo'nalishimda ko'tarilaman deb o'zimni xayolim faqat shunda. Mana boks bilan shug'ullanganingizni aytdingiz. O'sha paytda qaysi sportchiga ko'proq havas qilgansiz? Hammani o'zini kumiri bo'ladi-yu, shu tomonga qarab intiladi. Deylik, O'zbekistonda yoki jahonda. Menga o'zim, agar meni janglarimni ko'p odamlar kuzatgan bo'lsa, men ko'proq qo'limni ko'tarib urushmayman. Qo'limni stoykada urushmayman. Qo'limni tushirib aldab-aldab uraman. Chunki men o'zim Mayweather bilan Roy Jonesga yoqadi menga ular. Chunki yoshligimda kuzatardim. Hozir o'zim o'shanga harakat qilib, faqat ko'rgan bo'lsangiz Gonzo ham ana gapirayotganda, "O Roy Jones, o Mayweather" gapiradi. Men o'zim qo'limni tushirib-tushirib uramanda saperni, o'sha raqiblarimni. Shuning uchun menga shular yoqadi. O'zbekistondanchi? O'zbekistonda menga o'zim o'zbekistonlik bo'lganim uchun o'zim yoqmaydi. Men o'zim manku zo'r 57 kiloda deb o'zim ana qilamanda ko'proq. Masalan, men O'zbekistonda kim bor, masalan, olimpiada chempioni, masalan, men ham bo'lamanda, harakat qilsam bo'laman. Ozgina qoldi. Men shuning uchun harakat qilib yuribman. 5 yildan beri internetda odamlarni kuchi ko'p bo'lgani bilan men ular bilan 57 kiloda hammasi bilan urushga kuchim yetadi. Chunki ozgina shu ko'tarilib olib bir sharoitlarim to'g'ri bo'lib shu bolla yurgandek bo'lsam, hammasiga kuchim yetadi, xudo xolasa. Mana shu yo'nalishda Pop MMA'da siz o'zingizni 5 yildan keyin qanaqa darajada ko'rasiz? Endi men 5 yil chamalamadim-ku, hali endi shu xudo xolasa o'zim masalan trenirovka qilishga ham hozir sharoitim yo'q, to'g'risini aytsam.
Çünkü fakat işlemesen bu muydu? Mesela bizden iş fakat kora mühendet bugün için bir gün işe çıkarsız, bir günlük polis yüge ketip koladı, bir az yine ortadırken polisge bir yığıp yığıp kim kılışız gerek, yüge kentçilik kop, trenovki kılışge cüdayım şarait yok da. Şunu için ben bir neresi hazır deyişke az yine bunu yaptı da. Şunarlı. En katta maksadiz çi? Bana şu sportdagi. Deylik hozir aytdingiz, sharoitni yaxshilash, boshqa-boshqa. Daraja nuqtai nazaridan. Daraja nuqtai nazarda bo'lsa agar xudo xolasa O'zbekistondagi kuchim bilan ko'tarila olmadim. Internetda hozir yaxshiman. Internetda ko'tarildim. Kuchim aytolmanki, shu hammasiga kuchim yetadi. O'zbekistonda nima desam bo'ladi? Azgina internet bo'yicha ko'tarilibman. Mana shu bayeslarga raqobatlashmasam kuchim bilan ko'tarilishim ozgina qiyinroq. Shunga nisbatan, masalan, internet bilan bayeslarim, masalan, urushmaydi-da, masalan, men musobaqada birinchi turnirda urushib, shahar urushib, respublika urushib, Osiyo, jahon qilsam, unda meni birdan olimpiadagacha borishim anchaga o'tib ketadi, chunki men 6 yil shug'ullandim. Internetda bir ko'tarildim, ikkitasini yutaman, o'sha Rafael Fiziyev ko'rib, o'sha video chiqaryapti. Men shunaqa tezroq bir ko'tarilib, odamlar tanisin. Bu ulug' chempion bo'ldi, maladesh O'zbekistonli bola deb qarsa chalish O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, sharoitimni o'nglab zo'r bo'lib ketish meniki. Faqat shu narsa menda. Sharoitingiz ko'tarish haqida ko'p gapiryapsiz-ku. Ha. Masalan, sizga hype chiqibdi. Yana qaysi Rossiyan mashhur promotionlar chiqibdi. Qancha mablag' evaziga borgan bo'lardingiz ular sizga pul taklif qilsa? O'sha Rossiyadagilarmi? Press konferensiyasiga. Menga press konferensiyasiga ko'pchilik aytdi $2000 beraman dedi. $2000 beraman dedi. Rossiyaga kelib ketishini hammani qiynib to'la beraman dedi. Faqat konferensiyani o'ziga Qirg'izistonga, Rossiyaga $2000 beraman dedi. Men oyim qo'ymaydilar chet elga, masalan, ulug' nima qilasan, chet elda tanishing bo'lmasa, bu kiming bo'lmasa, masalan, $2000 ozgina chetda bir oy kechiroq topasan, shu yerda masalan ozgina trenovka qilib, mana shu yerda ushtiraver agar, shu yerda ham shu narsa bo'ladi. Shoshmagin deyiladi. Shuning uchun men faqat shu bitta yo'nalish topib, shu yo'nalishda ketish. $10,000 boramiz. Endi o'ylab ko'rish kerak-da uni ham. Masalan, men o'zim shoshmayman-da, masalan, shoshganimda shu paytgacha Rossiyaga ketaverardim $2000ga ham. O'zimda anaqam yo'q menda, qiziqishim yo'q. Bitta yo'nalish topib, shoshmasdan qaysi biri menga qulay kelsa, shu tomonda yurish menga. O'zim masalan bir yaxshi tomonini ko'rib yo'nalishimni topishim kerak-da. Hamma tomon menga masalan hozir ko'tarildim, menga hamma tomon chaqiradi va hamma tomonga yuraversam, u yana ko'tara olmay qolib ketaman-da. Hammaning ko'ziga yomon ko'rinib qolib ketaman yana ham. Shu bitta yo'nalishda ko'karish kerak-da, odam bir yo'nalishda ketishim kerak. Lekin Rossiyada deylik yoki Qirg'izistonda bitta press konferensiya yoki jangda ishtirok etishingiz sizga yangi eshiklarni ochib yuborishi mumkin birdaniga, siz kutmagan eshiklar. Shu haqida ham o'ylaganmisiz? Lekin hali bu haqda o'ylab ko'rmadim. Hali bu haqda o'ylab ko'rmadim, lekin o'zimni lekin bir yana bir ikkita jangdan keyin o'sha yerda bir Rossiyalarga borib, Rossiyalarga Amerikaga ham chaqirgan odam bo'ldi meni. Menga aloqaga chiqdi Amerikaga, UFC'ga anaqasini qilib dedi, UFC'ga o'xshagan promotionga, короче, viza qilib berib, seni Amerikaga chaqirishdi otdi. Amerikaga chaqirib, shu Amerikalarga urushtirish meni. Amerikaga ketsam bo'ladi, UFC'larga borib, men bir yo'nalishini topib, bir o'sha yerda ham shoular qilib, o'sha yerda ham o'tish niyatim bor, faqat menda hozir birinchi bo'lib Gonzo fightda bir ikkita urushib ko'tarilib, yana ham bir yo'liga aylanishga bir yo'nalishini topishim kerak-da yo'mi ham. Masalan, boraman xudo xolasa hammasiga sekin-sekin yetib boraman. Tez ko'tarilgan odam tez tushadi-da. Sizni mana shu oxirgi jangdagi gaplaringizdan keyin birdaniga butun sport olami tanidi. Undan avval sizni TikToker sifatida bilishgan. Mana shu ko'tarilgan vaqtingiz hozir aytyapsiz, bitta-ikkita jang o'tkazdirib, keyin boraman. Hozirgi darajangiz bo'lmay qolishi mumkin-da bitta-ikkita jangdan keyin. Bu narsani men ko'p sportchilarni kuzatgan, o'zi yonimizda yurgan sportchilarni kuzatgan, o'tgan yili mashhur bo'lib, bugun hech kim eslamayotgan sportchilarni ko'rgan inson sifatida aytayapman sizga. Men bu narsadan
şu internet sohbasından umman şu qayg'urmaydigan, o'ylanmaydigan narsam xudo xolisa şu tezroq ketaman. Bitta yo jang o'tkazaman yo o'tkazmayman. Uydagilarim bilan bir yaxshilar bitta shu menga maslahat, bitta shu so'raydigan narsam bitta oyim bor. Akam bor bo'ldi. Hech kim yo'q menga boshqa. Endi xudo xolisa tezroq boraman endi. Harakat qilamiz. Tezroq yana ham ko'tarilishga. Men hozir yoshsiz, mashhursiz, atrofingizda odamlar ko'payadi. Birdaniga ko'payadi. Hamma sizga do'stdek ko'rinadi. Mana shu paytda. Hamma yordam bermoqchi bo'ladi. Mana shu jarayonda haqiqiy insonlar bilan soxtalarni ajratib ola olyapsizmi? Yo, men o'zimga do'st, masalan, shu ko'chadagi odamlarni o'zimga yonimga chaqirishni yomon ko'raman. Chunki men TikTokda 2018-2019 dan 2021 yilgacha reklamalardan pul ko'rdim. Juda ko'p pul topdim TikTokdan ham. Yaxshi pul topdim. Shunda ham o'rtoqlarim ko'p bo'ldi. Ko'chada yurdim, yoqqa qildim, buyoqqa qildim. Yaxshi yo'l topa olmadim. Yosh edimmi, shoshdimmi? Yaxshi yo'l topa olmadim. O'rtoqlarim hozir hammasi bir kirib ketdi-da, qamalib ketdi bittasi. Bittasi yomon yo'lga kirib ketdi. Bitta men qoldim. Men endi xudo xolisa mana shu gapirayotganimni hozir bitta tomon yo'nalishdi, yaxshi yo'lga ketishmaniki faqat. Chunki TikTokda men o'rtoqlarim ko'p edi-da, men o'rtoqlarim juda ko'p edi. Odam bir yurganimda ko'chada 50 ta bola bilan yurardim. Bir 40 ta, chunki ko'p edi. Pulim ko'p, kuniga masalan bir 200 dollar pulim bo'ladi, 300 dollar pulim bo'ladi. O'rtoqlarim ham ko'p bo'ldi. Men hozirgi paytda bildimki, ulardan foyda chiqmasligini. Hozir o'zim bitta oyim, akam, o'zimni bir ikkita yaxshi o'rtog'im bor. Mana shu yoshligimdan birga katta bo'lganmiz. Shu o'rtoqlarimdan maslahat olib, yaxshi yo'lda ketish. Masalan, u ko'chadagi odamlar kirgani uji ozgina aniqis buziladi-da, masalan. Balans buziladi. Shu buziladi ozgincha. Odilxon Kamolov bilan munosabatlaringiz qanaqa? Odilxon Kamolov bilan munosabatimiz yaxshi. Biz qanday desam bo'ladi, bir yaxshi bola, tanishim. Hayotda ko'rishganmisizlar? Hayotda Qozog'istonda bir marta urushib kelganda, bitta jangchi bilan urushib kelganda, men o'zim hurmat qilib kutib olishga aeroportga chiqdim. Hamma sportchilar bilan kutib olishga chiqdim men. O'zim shunaqa narsalarni yaxshi ko'raman. Chiqdim kutib olishga aeroportga, o'shanda bir tanishib qoldik. Shundan beri bir aka-uka deysam bo'ladi. Shunaqa. Chunki so'rayotganimiz sababi o'tgan yilni 2022 yilni legendasi Odilxon bo'lgan. Bilasiz buni, shov-shov ko'targan. 2023 yilda siz chiqdingiz. Ko'pchilik ikkalaylarni jangilarni ko'rishni ham xohlaydi-da qaysidir ma'noda. Ikkita mana Pop MMA'ni O'zbekistondagi birinchi namoyandalar sifatida endi sizlar bilasizlar. Hammasilarni biladi, shunaqa deb biladi. O'shaning uchun ko'pchilik sizlarni jang qilishlaringni ham xohlaydi. Endi masalan, ko'p sportchilar men bilan jang qilishni xohlaydi. Men ozgina vaznim, shu vesim kamroq, masalan, ular 70 kilo. 70 dan oshiqroq yo 70 dan ozgina pastroq. Mani vesim 57 kilo, 56 kilo. O'rtamizda 14-15 kilo farq bordi. U ham MMA'chi. Men o'zim boksyorman, boksga borganman. Shu menga masalan raqibni umuman farqi yo'q. Endi bitta Odilxon Kamolov emas. Menga kimni qo'ysa ham farqi yo'q. Habib Nurmagomedov olib kelsa yo bir kimni olib kelsin, Islam Makhachev, Luboyni masalan kim bor? Boksda Mayweather olib kelsa ham, vesim to'g'ri kelsa, hammasi bilan urushaman. Kuchim yetmasin, zato oxirgacha shularga raqobatlashib, shular bilan mana men ulug' bilan urushib, mana shunaqa bo'ldim degan darajagacha olib boraman-da. Shunaqa. Endi o'zimiz anaqamiz to'g'ri kelsa, farqi yo'q jangchilarni. Qizig'i yo'q-da, urushaman. Keyingi sizni aytib o'tdingiz. Jangdan avval rejalashtirgandim, Sardorni yutsam, shunaqa gaplar aytishni deb. Kito legenda, kito gangsterni. Keyingi janglarda sizni fishka so'zlaringiz qanaqa bo'ladi? Uni hozir aytib qo'ya olmayman.
Onu hazır etip koysam. Rejalaştırıyorsunuz mu? Ben fakat uzun hayalimde. Onu ben daha önce akam gibi etmiyorum, ortağım gibi etmiyorum. Çünkü fakat uzun hayalimde öyle görmem. Hiç kim bilmesin. Ben şunu kadar yapıyorum ki bütün dünyanın yönetici tırtış. Fakat şu maaşı hemen tanısın bana. Şunun için fakat ben uzun oylayıp ben şu narsıge yetişti. Buraya gitmeyeyim ben onlara salana. Uzun oylayıp fakat kurtarılış, fakat kurtarılış. Çınarlı. Bana şu sözler orkali sport olamada maşgır bölgenizdeki hayat üzerinde özgürdü? Şimdi kup odamla tanıydı, odamla kup mesela hayatta qanaysan bo'ladi, bir yaxshi ko'radi. U bu chempionsan, masalan, qaytga borgansiz, nima bilan shug'ullangansiz? Siz bozorda, masalan, men ko'p bozorda yuraman, to'g'risi. Bozorga keladi-da, siz qaytda yurgansiz, nimaga bu yerda ishlab yurasiz? Siz kuchayib ketishingiz kerak-ku, siz blogersiz-ku, siz internetda ko'rganmisiz-ku deb rasmga tushib ketishadi. Men shu narsadan ozgincha xursand bo'laman, ozgincha xafa bo'laman. Chunki xursand bo'ladigan tomonim, men ko'tarilganim, men bilan rasmga tushgani şu odamla mamalan gaplashgani. Men oldim mamalan ular kelib gaplashmagan chunki. Hozir mana ko'tarilib shu darajaga yetib keldim. Mana endi yonimga kelib salom alik qilib gaplashib ketishida xursand bo'laman. Xafa bo'lishingizchi? Xafa bo'lishim shu aytganimdek bir yo'nalishda shu tezroq masalan juda qiyinchilik ko'rdim-da men 8 yildan beri ishlab yuraman. Bir bitta joyda ishlash o'sha jonimga tegdi. Masalan tezroq bir tomonga ko'tarilib bir men odamlar masalan birov mashina minadi, birov uy oladi, tanishlarim ko'p meni ham. Shularga havas qilaman men. Menda ichim qoraligim yo'q. Shular olyapti-ku, men qachongacha shu bozorda yana yuraman degan narsalardan xafa bo'laman. O'qish niyatim bo'lganmi sizda? O'qish niyatim yo'q, uncha qiziqish bo'lmagan. Menda unga qiziqishim bo'lmagan, chunki men 12 yoshimdan beri şu adam olamdan o'tgandan keyin faqat shu xayol ish bo'lib qoldi, sharoit yo'qligidan faqat shuni ishga to'g'ri kelib qoldi-da. Shuning uchun o'qish unaqa bo'lmadi. Chunki men yoshligim bozorda araba bilan o'tdi, mana hozir 20 yoshgacha shu qiyinchilik bilan o'tgani uchun o'qish lazi unaqa bo'lmadi-da, shu xayolga ham kelmadi. Mana akangizni aytib o'tdingiz, professional sportchi ekanlar, o'qir ekanlar, sizga qanaqa maslahatlar beradi? Akam aytadi, ko'proq trenirovka qil. TikTokga shu videolaringni o'chirib tasha, yaxshi videolar ol. Shu faqat trenirovka qil. Yana ham ko'proq o'zingni ustingda ishla dedi. Siz amal qilasizmi hammasiga? Endi nima desam bo'lar ekan? Trenirovka qilishga bo'ladi. Men shu endi hozir men shu Gonzoda 2 ta yutganimdan keyin trenovkani mana endi sekin-sekin yo'lga qo'yish niyatim bor. Chunki bitta yutqazib qo'ysiz, odamlar sirasi yana boshqa xayolga borib olishadi. Bu bunaqa bo'ldi-ku, bu bunaqa yutqizding-ku, katta gapirarding sen gangsterman derding-ku, yutqizding-ku degan gapni mana shu odamlarning gapi menga masalan uncha bo'lmaydi. Chunki odamlarga men ishontira olmaymanki, men trenovka qila olmadim, 3 yil trenovka qilmaganman, shu ikkita bolani ham masalan birinchisida birinchi karta urishgan bo'lsam, nariga masalan raqibimni burnini sindirdim-da. Burnini sindirib, bolani ikkinchi sardor bilan urishganimda ham yutdim uni ham. Lekin masalan trenovka qilmadim. 2 yil, 2 yarim yil, 3 yil umuman trenovka qilganim yo'q. Yugurganim ham yo'q-da, trenovka qilib shularni yutdim. Agar trenovka qilsam, bu raqib yo'q-da. Menga masalan raqib yo'q. Mana shu ko'p sportchilarni kuzatamiz. Ozgina tanilganidan keyin atrofida turli xil odamlar paydo bo'ladi. Deylik, biznesmen, katta pulga ega bo'lgan odamlar unga uy, mashina taklif qilib, yonida olib yuradi, katta-katta davralarga olib boradi yoki PR bilan shug'ullanadi-da. Intervyular berishga, masalan, jurnalistlar bilan gaplashib, turli tadbirlar uyushtiradi uni ishtirokida. Sizda ham shunaqa odamlar taklif bilan chiqdimi? Ke men seni ko'taraman, pul beraman, shug'ullanasan, boshqa qilasan, moliyaviy tarafini men ko'taraman deydigan. To'g'risini aytsam, O'zbekistonda hali chiqmadi ko'proq. Shu aytganimdek, chet elga chaqirish ko'proq. Chet elga chaqirish. Mana onam aytadi, chet elga o'g'lim borma. Chet elda seni bunaqa ko'taraman, bunaqa ko'taraman degani bilan baribir
Onam bizden anca mesela bizden ucu hayat ki mesela kildire bizden katta kıldılar da ben bitti onam mı işte mesela bu muydu? Çetelge bar mıyım sen dediler, bu oldu bar mıyım ben. Şöyle yürü dedi, şöyle yürüme. Çünkü Uzbekistan'da Kuda Halesi çıkardı, bu narsanı uzun. Anakanda bar, şu bir narsı içimin anaka yürüdü de mesela. Şu narsı Kuda Halesi uluk kurtarılasam digen, içimde narsı bar, kurtarılamam Kuda Halesi. Tushunarli. Intervyu oxirida o'zingizdan jonli eshitsak, o'sha sizni legenda qilgan legendarni gapingizni. Kto legenda, kto chempion, kto gangster. Вот gangster. Вот gangster. Я конференция в другом месте много не говорю. Я порядочный мальчик. Всем удачи, братва. Ulug'bek, rahmat sizga intervyu uchun vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun ham alohida rahmat. Sizni taniydigan insonlarga, muxlislaringizga gaplaringiz bo'lsa, marhamat. Meni qo'llab-quvvatlaydigan shu yozayotganlar hammaga kattakon rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Rahmat sizga. Omad.